HP Cargo'ga xush kelibsiz. Keling, ekspeditor akkauntini ko'rib chiqamiz. Ilovamizda ekspeditor akkaunti kimlar uchun? Ekspeditor akkaunti logistlar, dispetcherlar va ekspeditorlar uchun. Ilovamizda главный, поиск, qidiruv, разместить e'lon berish va profil. Главный da ko'rganlaringizdek, barcha yuk e'lonlari va barcha yuk mashina e'lonlari keladi. Kartochka bo'yicha ko'rib chiqadigan bo'lsak, Ibragim post qiluvchi Smolensk, Rossiyadan Andijon, O'zbekistonga 2800 km, 1-may kuni, reefer ekan, 22 ming tonna. Объем berilmagan. Narxi договорный. Agar sizga shu yuk kerak bo'ladigan bo'lsa yoki istalgan yuk, bossangiz, Telegramga o'tadi va siz to'g'ridan to'g'ri aloqaga chiqib, ushbu yukni договор qilib olishingiz mumkin yoki telefon bo'lishi mumkin. Misol uchun, telefon tariqasida, mana, telefon raqami berilgan bo'ladi, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Agar kartochkani ichiga kiradigan bo'lsak, to'liq batafsil ma'lumotlar berilgan bo'ladi. Описание da mana tayyor berilgan, aloqaga chiqib olishingiz mumkin. Demak, сейчас, ya'ni hozir qo'yilgan yuk. Bizning yuklarimiz va yuk mashinalarimiz сортировка si bu qachon qo'yilganiga qarab ketadi. Misol uchun, bir nechtasi сейчас, mana, 2 minut oldin qo'yilgan. Eng yangi yuklar yuqorida bo'ladi. Keling, endi qidiruv bo'limiga o'tamiz. Demak, logistlar ham yuk izlashlari, ham mashina izlashlari mumkin. Qidiruv tizimimiz tezkor qidiruv va kengaytirilgan qidiruv bo'yicha ishlaydi. Keling, bir misol tariqasida qidirib ko'ramiz. Misol uchun, Tula, Rossiyadan istalgan joyga boradigan yuklarni qidirib ko'ramiz. E'tibor berganingizdek, yettita natija chiqdi: Tuladan Toshkentga, Tula Toshkent, Tula Samarqand, Tula Taman. Demak, agar sizga ko'proq kerak bo'ladigan bo'lsa, radius qismimizda 200 qilamiz, ya'ni Tuladan 200 radius kilometr atrofidagi natijalarni keltirib chiqarib beradi. Demak, e'tibor berganingizdek, 133 ta natija, natijalarimiz ko'paydi. Mashina qidiruvi ham xuddi shu tarzda amalga oshiriladi. Misol uchun, keling, Samaradan qidirib ko'ramiz. Bitta natijamiz chiqdi, Ostonaga boradigan. Kengaytirilgan qidiruv. Kengaytirilgan qidiruvda siz qayerdan qayerga borishini, radiuslarni, qachon olishni, период, eng oxirgi necha soatdagi yuklar ko'rinishini, объем, вес va tip, turlarni ham belgilagan holatda filtr qilishingiz mumkin. Keling, endi e'lon berish qismiga o'tamiz. Demak, e'lon berish bo'limida logistlar, ekspeditorlar, dispetcherlar ham yuk, ham mashina joylashtirish imkoniyatiga egadirlar. Keling, birinchi yuk joylashtirishni ko'ramiz. E'lon berish bo'limida ham tezkor e'lon va kengaytirilgan e'lon, ya'ni batafsil ma'lumotlarni kiritib turib ham e'lon bersa bo'ladi. Keling, yuk e'lon qilamiz. Yuk e'lon qilishda qayerdan qayerga borishi aniq berilishi kerak. Samarqanddan Dushanbe, Tojikistonga boradigan yuk e'lon qildingiz. Tezkor e'lon bo'ldi va xuddi shu yo'nalishingizga mos mashinalar bo'lsa, доступный грузовики deb paydo bo'ladi. Agar siz ushbu ma'lumotni redaktor qilmoqchi bo'lsangiz, ushbu knopkani bosgan holatda qo'shimcha ma'lumotlarni kiritib ham saqlash imkoniyatiga egasiz. Kengaytirilgan e'londa barcha ma'lumotlarni kiritib yoki qaysi ma'lumotlar zarur bo'lsa, o'shalarni kiritib e'lon berishingiz mumkin. Demak, ushbu qo'yilgan yukimizni главный dan qidirib ko'ramiz. Mana, Samarqand Dushanbe, Tojikistonga boradigan yuk e'loni birdan chiqdi. Сейчас, hozirda o'zida qo'yilgan. Kontakt ustiga bossak, qo'yilgan telefon raqami. Agar siz bu holatda kontaktdagi telefon raqamini Telegramga o'zgartiramiz. Bizni profilimizga Telegram berilmagan ekan. Telegramimizni username yoziladi. Misol uchun, nick ch qilib qo'yamiz va сохранить qilamiz yukni. Foydalanuvchilarga yoki yuk izlovchilarga sizni kontaktingiz Telegram orqali ko'rinadi. E'tibor berganlaringizdek, yukimiz уже pastga o'tib ketibdi. Ancha ko'p post bo'lgani uchun, keling, maxsus qidiruv orqali qidirib ko'ramiz. Mana, ekspeditor Samarqanddan Dushanbe, Tojikistonga. Mana, Telegramga o'tdi. Xohlasak Telegram, xohlasak telefon nomer. Shu orqali bog'lanishadi. Yuk mashina joylashtirish ham xuddi shu tarzda amalga oshiriladi. Tezkor e'lon berish va kengaytirilgan e'lon berish. Bir nechta yuklarni bir vaqtni o'zida joylashtirish imkoniyatiga egasiz. Keling, endi yukni batafsil ma'lumotlar bilan to'ldirib chiqamiz. Misol uchun, объем 10 kubometr, og'irligi 15 tonna. Дата доставки 10 kuni доставка qilamiz. Номер заявка, misol uchun, qanaqadir заявка nomer bo'ladigan bo'lsa, qo'yishingiz mumkin. Tovar va xizmatlarimiz, tovar nomini kiritishingiz mumkin. Paxta, bug'doy, taxta, любой narsa. Narxini kiritishingiz mumkin va tipini kiritishingiz mumkin. Тентовка, reefer, o'zingizga ma'qulini tanlab, полный mi, сборный mi, uni ham tanlashingiz mumkin. Ismingizni kiritishingiz mumkin. Qo'shimcha ma'lumotlarni ham berishingiz mumkin va shu orqali siz yuk post qilib yoki mashina post qilib ishlashingiz mumkin. Keling, endi profilga o'tamiz. Profilda bir qator sozlamalar mavjud. Akkaunt egasining sozlamalari, kompaniya informatsiyasi, kompaniya ma'lumotlari, sizning kompaniyangiz ostida kimlar ro'yxatda o'tgan, kommentariy berish imkoniyati bor. Оплата laringiz bo'yicha siz e'lon qilgan mashinalar mana bu yoqda chiqib turadi. Слово и конфиденциальность va yordam bo'limi. HP Cargo juda oson va qulay.